Nizom shundanmi bu? 9 predmet o'zi bor. Bor. 7 million 50 kalaga Bo'stonimi? Biz 50 kala çok 50 kalani o'zini satildi bu narsa. 10,5 million edi. Keling buni 10,5 milliondan 10 ham emas. 10 dan ham qaytaman yana. 9 million 800 yozaman bahosini. Kelishadigan Shundan yeri keyin bor. 9 million 800 dan keyin qaytib boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Xudo xohlasa Oybek agam yoniga keldim. Oybek ag'a, Assalomu mebelleri bundan keyin to'y sezon boshlangani sababli sizlarga dim arzon qilib beramiz. Dim arzon degani necha bo'ladi? Любой so'rab kelasizlar, Oybek agada единый narx bo'ladi. Bundan boshqa yerda topmaysizlar lekin. So'rab kelib turganlar ham Oybek ag'a sizdan hali xafa qilmabdi. Olib kelib turibdilar. Ag'alar chiroyli kommentariy yozasizlar. Hozirgi avvalgi ko'rgan narxlaringizdan ham yana narxlar qaytadi, chunki to'y bo'lsin deydi-da. To'y ham shunga qarab turibdi, to'g'rimi Oybek ag'a? Xudo xohlasa. Mebel alsalar to'y etacak bo'lib turganlar bor. Kommentariy yozgan ekanlar ama Xudo xohlasa endi mebel olasizlar, to'y etasizlar tezda. Biza narxlari срочный aytib ketamiz, yana kelgan vaqtlaringizda Oybek ham yana. Inshu deb kelaverasizlar, Qarang. Tortinmang. Hozir bu yerda выбор ko'p. Hammasini bahosini aytib videoni cho'zib xalq obunasini zeriktirib o'tiribmiz. Keladilar, ko'rganini boshqa yerlarga ko'rgandan narsani Senasini, narxini. Senasini narxini tushirib beramiz. И hamma videomizda biza shunday deb aytganmiz. Sizni obunachilar kelgandan keyin mendan mebelni olsa, keyin turib men shu Ali egam kanalimda ko'rib kelganman desa, u internetda ko'rganligi uchun 100 ming so'm, 200 ming so'mga chiqarib berdik. Oxirida 200 ming so'm bonusini beramiz. Vaqtincha. Qarang, Ova. Narxi kelishdingiz, men ham tushuntirib beraman, Kelishib qarang, obunachilar. bo'lgandan Shu mebel oldingizda 3 million oling, 1 million oling, Ova. Kelishdingiz Oybek ham bilan. Internetda ko'rgan. Internetda mening kanalimda ko'rgan uchun 100 ming so'm, Oybek hamdan kelib olgan uchun 100 ming so'm sizning qo'llaringizga shunday qaytib beriladi. Xohlasangiz shu narxdan qaytib tashaladi. Qarang. Boshlaymiz. Shu narsa 8 eshikli, 8 eshikli, 3 20 размер MDF dan ishlangan 9 predmeti bor. 9 9 predmet спальня lari. MDF dan Спальня si, matras, 2 тумбочка, tryumo, chester, sandiq, hamma narsa спальня garniturda nima bo'lishi kerak bo'lgan bo'lsa hamma narsa bor. Qarang, buni o'zi o'tgan videomizda 8,5 tushirgan edik. Narxini, ha? Narxini 8,5 tushirgan Qarang, edik. shundan bilasizlar. 9,5, 9300 aytilib, 8,5 sotilgan. Endi yetdi, bu ham yo'q. Narx qaytdi. Aytilish bahosini o'zini 8 millionga tushirdim. Aytilish bahosini, Aytilish bahosini o'zi shu o'zi kelishasizlar, tortishasizlar. 8 ga keldi. Xudo xohlasa. Keyin bir narsani aytib ketayin, during Oybek ha. Gapingizni o'laman. Keyin bu mebellarni oldim man, qanday yetkazib beradi? Oybek ham o'zi yetkazib beradi, problem yo'q. Kelasizlar, yana videoda Доставка, ko'ringlar. Установка. Uylaringizda Bizaning. O'rnatib berishi o'zini hisobidan Oybek ham. Bu yaqindan problem yo'q. Faqat Moskvada bo'lsangiz, boshqa yerda bo'lsangiz, ata-onam borib ko'rib kelsin desangiz, keladi, Ova. Ko'radi, bo'lgan, tanlaydi ketadi, uyingizda kerak bo'lsa rasm tushirib sizga tashlab beradilar. Undan problem yo'q. Bosinglar, faqat Yana ishlash kerak. biz ham avvalgi videolarda ko'rib olgan klientlarimiz, obunachilarimiz bor yana kommentariyada yozib qoldirasizlar. Rossiyada turib, Qozog'istonda turib kartaga pul tushirdilar, biz xizmatini ishlab beryapmiz. E bu narsani. Bunday yo'llar ham bor. Ova. Va undan turib ham to'lov qilib Onlayn bilasizlar. savdo qilamiz. E bu narsa meni 8 eshikli o'yma 3D etib qo'yilgan high-tech. Глубина lar 60 ga ishlangan. Bundan 9 kim 9 Predmeti bor. Predmet hammasida bor. 9 predmet narsa. Qarang, buni ham 9,5 tushirib yozib qo'yganmiz, ketdi. Buni ham yo'q etamiz. Bundan ham 500 ming so'm скидка. Aytilish bahosi Aytilish bahosi hali bu. Kelishamiz. Shundan keyin savdolashamiz. Shundan keyin qaytamiz. Tryumalar ham baland-baland etib ishlangan 1.65lik tryumo. Qarang, bu oyoq uchi sofalar, bu ham 8 eshikli мокрый asfalt цвет. Bu ham крашеный ishlangan high-tech stilda. Aha. Bu ham 3.20 bo'ladi. Buni narxini 8 million 800 yetdi. Buni ham скидка tushiramiz. Bundan ham hammasidan 500 tushirib keldim. Bundan ham 500 tushirsak 8 million 300 bo'ladi. 300 Buni bormi? o'zi 8,5 sotganman. Hozir qarang endi. Hozir уже aytilish bahosini 8 million 300 ga tushirdim. Aytilish bahosi va hamma narsasini ko'rsatib bilmasligimiz mumkin. Hali toza taxlanmadi, срочный keldik, video olib turibmiz. Ustining мочалка lari bor, hamma narsasi bor. U yaqindan problem yo'q, yana aytganimizdek. Vejalasiz olib borib, joyini ustanib qilib beradilar. И elegamni Oybek akam hisobidan 100 bor. Shuningdek qo'llansa qaytib beradi. Uni Aynen. Olib bo'lgandan keyin kelishasiz, narsasi aytasizlar ekan. Unutmanglar, shu yerda bir siri bor. Ova. Mebel olasizlar, shu 8 milliona 300 dan kelishasizlar, necha so'mga kelishdi? 3 million oling, 5 million oling, joningiz sog' bo'lsin. Olib bo'lgandan keyin, pulni sangandan keyin ana shu gap aytasizlar, men aytgan gap 200 ming so'mlaringiz bor. Давай, davom etamiz. Yine bu yine. Oxirdan. Bu ham 6 eshikli жемчуг цвет original. Qalin Tashkent rangidan. komplekt. U dahshat ekan. Bu dim original, haqiqiy. Buni bahosini ham 8,5 million etib qo'yamiz. Original o'zi bu. Bunda 9 predmet bor. 9 predmeti. Чистый sandiq, Ava, shkaf, olti primas, hamma eshikli, narsasi bor. Hamma narsasi bor. Buni balandligini qarang, boshujur balandligi. Odam bo'yi ishlangan. Meni bo'yim Tushirib keling, 2 o'shada metr. Xonadan bir ikkisini ko'rsatamiz hozir yana. Hammasini обзор etib bo'lmaydi. Ina bunda обычный etib ishlangan бюджетный variantlar 8 eshikli. Bular ham 100% MDFdan ishlangan narsalar. Baholarini hammasini 8,5, 8 million 300 aytib kelganmiz. Hozirning o'zida 8 million 300 mi, barang 500 ni qaytib yozib kelyapmiz. 7 million 800dan qo'yib berdik buni meni. Inshom shundanmi bu ham? 9 predmet o'zi bor. Bor. 7 million 800. Buni meni qarang. Молодец. Ina спальни si, to'g'rimi? Bu спальня, bu shkafi, sandiqi. Sandiqi. Bunda kursisi, buni dim funksiya buni ham yeri. Hattoki shundan ham foydalanadigan ishlanganda. Ha, ana qo'yilgan. Bunda shkafi, Buni ichi ham shuning ekan. Seyflari qo'yilgan. Ichi ham bir xil ekan. Hammasi глубина 60. Yine bunga qarang. Мужской tarafi chalurasa don hamma narsasi bor. Bunda chesteri. Chester bu yoqda ekan. Chesteri yine shuncha tortma и yana qo'shimcha секретный tortmalarına don bor. Bunda yine tryumosi. Tryumosini ham sho'rlaridan ham parfumeriya shkaf etib foydalanadi. Ishqilib funksiyalini etib ishlangan, dim ko'p funksiyalni etib. Bellar ham. Bellar hammasi funksiyal etib ishlangan, 100% MDF ishlangan, 7 million 800 ga tushib tashladi. 7 million O'zi buni satilish bahosi 7 million 800 edi. Endi banında 7 million 800 dan kelishamiz. Qani, evida qaranglar, tayyor Keling. Qilib qo'yilgan yeri machakisi yo'q ekan, yaxshi uni gap yo'q. Toza, bu toza variant ekan bu. Model. Buni ko'rmadim. Mana shu obunachilar e'tibor bersin, avolni ishlangan. U угол lari yo'q-ku. Угол lari yo'q, avolni ishlangan. Original komplekt. Молодец. Yuvarlaq bo'libdi, ha, rostdan ham bunlar. Mana. Aynalar ham необычный ekan buni. И buni o'rtasi ham hammasi 60 ga ishlangan. Свет lar ham yonadi bu. Свет lari sensorni yonadi, sensorning o'zi o'chadi. O'zi uchun beklansa. Ava. Oh, xo'roq. Qarang'ida Endi kiyinadam bu. Buni polka katta katta ishlangan. Kecha gap kiyinadam qo'y mikrofon. Ava. Buni yana мужской tarafi chalurasadigan narsalari bor. Shularni ildirib, joyini olib borib qo'yaveradi. Em sandiqlarga qarab, угол larga qarab. Hamma yerine var shu угол larni e'tibor berasiz. Avolni etib ishlangan original komplekt. Mochalkisi ham bor, o'zida qo'shib beriladi. Qaranglar. Oh, молодец. Bular ham sandiq. Bundan foydalansa. Yine Chester, bularni e'tibor etsinlar-da. Yine masalan Chester ay. Dahshat dim необычный ekan ekan. Yetti. Nedan topdingiz? Hammasi original o'zi, yine. Nima qarang. Yine. Bu yondan Bir yangi ne yo'q. Ekan Yine. bundan, ha. Ishlatadi, haz etib ishlatadi. Yaxshi, uni mana tushundik da. Bu eshik nima bor bu? Bu endi ya biza o'zlarimiz bolalar ko'targan vaqtida сборка, установка da ne etadi? Ya, tushundim. Ben boshqa nega ketmadim. Yo'q. Balki ne Yo'q, yo'q. Buni ha, narxini aytmadik buni. Так, buni narxi 13 million 200 aytilgan. Keling, buni ham скидка etamiz banında. Kesildi original komplekt. Bu komplektdan hamma yerdan topavermaydi. Ishlab chiqarishi bo'lsa arzon bo'lishi mumkin. Ishlab chiqarish bilan buni farqini keyinlarida tushuntirib beraman. Sen bil farqini, bahosi Men hech qachon sezib turibman buni. aytmaydi. Bu original komplekt. 12,5 million et baho qo'yamiz bunga. 12,5 million. Qarasang, bu oyoqlarni qara. Спальни gacha shuni oyoq qo'yilgan. Hammasida bir xil narsa, уже фабричный komplekt. Спальни gacha hammasida shuni oyoq qo'yilgan ekan. 12,5 million baho qo'yamiz. Kelganlaridan keyin yana qaytiladi. Dahshat ekan. Yine bu светильник lar ham yonib turadi. Endi hozir bu yerda yonmay turibdi. Arka tarafini. Arka tarafda светильник yonib fon berib turadi. 8069 original komplektimiz. Bu dahshat ekan. Qarang, bu спальный xonasi katta klientlarimiz uchun. Eshikka qara. 350. Uying eshikning ko'pi. 350. Shkafni размер i. Yuvering o'zi vakuumni o'zi tortib oladi, ha, shunday. Voy, Подножка larga e'tibor bering. Hamma o'zi подножка lar original komplekt. И buni originalligini ajratib turuvchi yine фабричный o'zini chesterida Chester ham bor. 5 tortma bo'ladi. 5 ta. Ishlab chiqarish bo'lsa 4 tortmalı bo'ladi. Bular 5 tortmalı. Молодец. Buni bahosini ham 12 million 800 aytilgan. Barang bundan ham 500 ni qaytib yozgan bo'lsa, yazsak ham hozir 12 million 300. 300 ga tushadi. 12 million 300 aytilish bahosi. Keladilar, shundan keyin arzon etib beraman. Endi qarang, kelib уже savdolashganda bilib turibdi. 12 milliondan ham arzon bo'lib turibdi bu. 12 milliondan arzon bo'lib turibdi, kelishadi. Kelishamiz. Ya aytgan vajlar bor, shular olib tashlasam undan qaytib ketacak. 280 размер da. Yine buni ham chesteri, Voy, voy. qolgan hamma yeri bir xil narsa. Chesterlari katta, bulari hamma yeri bir xil narsa. Shkafini. Uyine sig'adigan klientlarimiz uchun buni beramiz. 280 joyda joylashadi. Shunda narxini 12 million 300 yozib ekan. Buni 11 million 300 yozamiz. Bu ketadi bu bugungi Shunda endi videoda. qarang siz. Bu bugungi videoda ketadi Oybek aka. Bu уже 11 million 300 mi? 11'dan ham arzon. Ish qilib 10 dan yuqori, 11 dan arzon yerinde Geliştiramiz. zaten chiroyli geliştirib beramiz. Nereye satilgan bu? 50 kalaga, Bo'stonami? Biz 50 kala cho'p 50 kalani o'zini satildi bu narsa. Dastlab ketib berish kerak, yetirib berish Ava, kerak. ina bu hozir bolalar yuklab boshlaydi. Ina ko'rsataman, выборочный qaysini ayt desangiz aytib o'taveramiz. Ina bularni qarang. Bu mana shu zo'r ko'rinib turibdi. Shuni ham ina 9,5 satilib o'tirgan. Bundan ham 500 ni qaytib tashiymandan keling yine 9 yazdım. Vah. 9 milyondan keyin qaytib beraman. Bundan 9 predmet vezi bor. Уже 8 eshikli. Buni ham уже доскональный обзор etib berib o'tirman vaqtni olib. Hamma narsa nima bo'lishi kerak bo'lgan bo'lsa, hamma narsasi bor shuni. 9 milliondan keyin kelishtirib arzonlatib beraman. Tartishadigan yeri bor. Bor. Xudo xohlasa, aryandan tashqari. Musofirdan ko'radi uchun. Keling, bandan o'tib, IBANni ko'rsating. Problemi yo'q. Keling, bu yandan, bu yandan beri, bu yan kadr alaylik, bu yan tarafi. Problemi yo'q. Telefon qilinglar, ekranda telefon qo'yaman. Telefon qilmasangiz Telegram, WhatsApp bo'ladi bu shu nomerlarda. Yozinglar Oybek aka shundan. Qo'ygan nomeringizda hamma narsa bor. WhatsApp, Instagram, Telegram Hammasi topiladi. Hammasi topiladi, aloqaga chiqaveradilar. Resmini tashlang, boshqa qiling, bo'lmasa sizlarga boshqa variant tashlab beradi. Bu yerda ko'rsatilmaydigan bo'lsak, ko'p. Bugun shu olinsa, o'rnina boshqa narsa keladi. Chunki Keladi. Avvalgi bir reklama ketgan vaqtim yonidan katta nak keladi, stanok keldi. Ava, stanoklarimiz ishga tushdi, xudo xohlasa. Bu stanokning kelgani to'g'ri, keladi, lekin qaranglar, mebel to'g'ri Turkiyadan keldi, boshqadan keldi deymiz-ku. Shular kelmaydi bu yandan ular. Shu yerdagi Oybek akamiz tarafidan ishlab chiqaradigan vajul asli. Endi shuni akkaldi apparati shu Turkiyadagidan qalishmaydigan birebir. Shu Turkiyada, Birebir, hech farqi yo'q. Turkiyada ishlaydigan zavodni stanoki bizada ham ishlab turibdi shu. Avvalgi aytganimda kelayotir, olib keldim, Ha. mana shundalar bilan yuribman degan edi. Shuni aytajakman, просто Xudo xohlasa. Uni aldanmanglar. Toshkentda bor ekan, bu yerda bor ekan. Shu yasab o'tirgan, shu yasab o'tirgan. Hech yerligidan kam o'zgarish narsa yo'q. Javob beramiz. Qani, ne ishning vajlardan? Bu yerda bor, Ina yo'q, xonaga aytganimizdek. kirib ko'ring shuni. Qaysiga kiramiz? Bunga kiramizmi? Ava. 3D etib qo'yilgan. Bu ham 350. Deshinden emas, içinden o'lchagan vaqtingiz 60 keladi глубина lari. Quloqlari hammasi vakuumli. Bu ham katta Ishxonadagi hamma narsa bor. Katta narsa. Chesteri bor. Bu 10,5 million edi. Keling, buni 10,5 milliondan 10 ham emas. 10 dan ham qaytaman yana. 9 million 800 yozaman bahosini. Vah. Kelishadigan Shundan yeri keyin bor. 9 million 800 dan keyin qaytib boshlaymiz. Bu spalni ham Buni niyabi o'zini 10 million ishlatilgan ekan. sotganmiz shu o'zini. Oybek aka, bu ham dahshat ishlatilgan ekan. Xudo xohlasa, va keladi, Sandiqi, xohlaydi. Hamma narsa Katta qo'yib o'zi. ishlangan ekan. 3D etib Bashara bor. qo'yilgan. Bu menlik ekan bu, chunki uzun ekan bu, qarang. O, Katta odam uzunman deydi Allah uchun. Ova. Ekanda bu spalni. Xonasi ham- kichikroq spalni to'g'ri kelmaydi. Xonasi katta odamlarni уже xonasini ham to'ldirib turadi. Buni uzunligi necha dedingiz? 350, 350. 350, qaranglar. Bir 350 lik joylarni o'zi shunday solib qo'yarasizlar buni. Ova. Katta ekan bular ekan. В общем, o'zi spalni ham aytib turibdi. 9 million 800 dan kelishidan yeri bor dedi. Kelishtiramiz. Xudo xohlasa. Ana endi operatorimiz o'zingiz nani ko'rsatib o'tamiz. Genlarni baholarini hammasini genlarni доскональный arzonlashtirib beramiz O'sha inshaalloh. chirq chirqa tushirib tushirib tashlasangiz ham bo'laveradi Oybek aka. Finallar ham bor. Nechaga necha kerak bo'lsa, bemalol. Bu yerda yo'q ekan, bu narsa yo'q. Bu yerda topib beradi Oybek akamiz. O'zlari ishlab chiqib, o'z qo'l mehnati bilan ishlab turgan ekan. Любой narsa topsangiz ham bo'ladi. Finallaring har turli razmerda topsangiz bo'ladi. Gang, final, ibida final kichiklarga kerakli, domlarning ichindagilari qo'yadilar uchun. Kattalari desangiz, katta-katta zallar desangiz ham, imli zallar ham zat beradi. Keyin ina bu kichkinalik, ina qaranglar, kichkinalik. Ina bu narsa kichkina bo'ladi. I bu nelar uchun edi? Domlar uchun bu. Domlarga qo'yib bu zallar bo'ladi-ku, ana shularga joylashtirsangiz bo'ladi. Mebel xirrik, mebel to'lib yotibdi. Sizlar hozir xonalarga birin-birin ko'rsatib, yana aytganimizdek kirib chiqish uchun ko'p narsa kerak bo'ladi. Qaranglar, tirkalib yotibdi ust-ustuna, ust-ustuna. Bu yerda ko'rolmaylar bo'lishi mumkin, lekin olomonni aytaman deganlar kelib ko'rsangiz bo'ladi. Variant ko'p. Xonalarda har bir xonaga sizlarga qulaylik bo'lishi uchun xonaning o'zini shuni chiroylantirib joylashtirib qo'yibdilar. Har bir xonaga qaranglar, necha xona bor. 5 xona, bu yoqda necha xona, xonalarning ichida ham joylashganlar bor. Bemalol kelinglar, Elegam kanalidan keldim demang, unutmanglar. Kelsangiz Xudo xohlasa Oybek aka zakon etib beradi. Uylaringizni olib borib, o'rnatib, kerak bo'lsa rasman tashlab beradi sizlarga. Omon bo'lasizlar. Telefon etmekni unutmanglar.